Meni asabimni buzmang aka, kayfiyatimni buzmang. Kayfingga chekib olganmisan? Chekib olganmisan? Ay, tellab ketdim. Eshit. Muzikangga qo'yyam, sen yalangoyoqni muzikangga zaibal qilding meni. Jonim, masalan, seni yaxshi ko'raman, dunyo eshit gapimni. Eshit, mana qara. Bo'pti, meni yaxshi ko'rsang bitta shartdan kech. Yo'q, yo'q. Rosa sikayotganimni qo'yasan mana shashlarni. Rosa seni sikayotganimni qo'yasan bu muzikani. O'chiring muzikangizni dunyo qiz, aynan eshikni. Mayda Jonim xotinimda. Jonim xotinimda. Masalan, mayda 600 ta odam qarab turibdi, behurmatsizlik bo'lyapti. Ana shuning uchun ham auditoriyamiz ko'tarilmayapti-da, muzika qo'yib qo'yapsiz. Shartingni ber, otni qo'tag'i. O'chiring yo haromini, uni kalonkani bir uring yerga, onangni ko'tiga sikaydi, qaytib mana shu kalonka aytmasin. Ay bala. Bir ur onangni sikaydi, qaytib shu kalonka. Pastda kolonka. Sevaraman, tez shartingni ber. Sivar bo'pti. Tursicham surib sivar ana shu yerda. Sivar Sen qilasanmi? Sen qilasan? Qilaman. Aka, men bergan shartingizni hammasini qilyapman aka. Siz faqat shaqillatasiz, ko'rsatasiz, palatingizni. 3 ta shartni ko'rib aka zerikib ketdim-da, boshqa shart ham qiling aka. Men emcha ko'rsatyapman, добрый вечер qilyapman aka. Qara. Qilyapman. Bo'ldi, Siz 3 ta qilaman. shartingizdan Nima men shart zaifar berasan? bo'ldim Nima aka. shart berasan? Men 18 plyus Siz ham aka zerikib ketdim mana shaqillatishingizdan aka. Onangni Любой shartni qiling aka, qilganga yarasha. O'yin qiziq bo'lsa, zerikib ketdi meni auditoriyam aka. Yutsam faqat shaqillatish ko'ramiz aka. O'zing shaqillatib beryapsan u. O'zing shaqillatib beryapsan. Boshqa shart qilmagansiz aka, nima qilay aka? Yo'q, aminga ishasiz-ku, flesh berding, flesh qilib berganman-u men senga. Itda ami sen bir marta flesh qilib bergani yo'q, sen ham flesh qilib Zerikib ketdik aka u narsalardan. Boshqacha shart ham qiling aka. Bo'ldi, flesh beraman, qilib ber, qilib beraman shartingni. Flesh beraman, chunki men flesh qilib berganman. Sen ham flesh qilib ber, qilib beraman men ham. Qilib ber, qilib beraman. Tanlayapman aka, bergan shartingizdan tanlayapman aka. Qo'tog'imni yebsan, senga bilad, sen aminga ishasiz-ku, flesh qildirgansan, qo'tog'im men flesh qilgani yo'q, jalab. Jalab qilganing yo'q. Qo'tog'im zerikib ketdim borib shaqillatishidan bir. Zerikib ketdim borib faqat shaqillatadi biladi. Qara, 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 qara. Bo'pti. Hozir shartimiz bitta flesh qilib ber, aytgan shartingni yutib olsang qilib beraman. Bitta flesh qilib ber. Bo'pti. Давай. 3 ta shart bering, tanlab qilaman aka. Sen mendan ko'p narsa so'rayapsan, jalab qilib beraman, dunyo jalab. Sen meni fleshimni qilib ber, dunyo jalab, men ham senga qilib beraman. 3 marta bu yoqqa yalang'och, 3 marta bu yoqqa go'li. Bo'pti. Bo'l. Bo'l. Любой Bitta shart. shart bering. Любой Men qilolmasam qilaman lekin. Men tanlab qilyapman. Любой Siz ham shartingni tanlab qildingiz-da. Men senga flesh qilganman. Любой shartingni qara, jalab, sen mendan ko'p narsa so'rayapsan. Любой shartingni qilgan, flesh qilib berganman. Flesh qilib ber, любой shartingni qilaman. Давай. Давай. 3 Uchta marta shart yoqqa bering. 3 marta yoqqa yugurasan, 3 marta bu yoqqa yugurasan. Hozir og'zingga shart bering. Bo'ldi, bo'ldi qara. Sen ko'tingni och desam, tursik bilan birga ochyapsan. Seni shartingga qarab shart qilyapman. Ko'tingni tursiksiz och 10 marta. 5 tursik qilyapman-ku. Qo'tag'imni yebsan, bir marta 5 tursik mers bilan qilgansan har safar. Mers bilan qilgansan. Aka bir marta qildim, aka ko't bo'lmang. Qo'tog'ni yebsan shu gapingga. Aka nimaga endi shot kelsa bunaqa qilyapsiz aka, qilib berdim ko'tgan sifat. Eshit, eshit, ke maydalanma, o'yin qilaylik, maydalanma, o'yin qilaylik. Ay siz o'yin bu. qilmading deyapsiz aka, men qilganman-ku, men pastga tushib qilganman-ku aka. Bo'pti, hozir shart beraman senga. Xo'p, bo'pti. Bo'pti. Hozir qani ko'ramiz. Qani mana yana bir berib ko'raylik, ko'ramiz, bo'pti. Birinchisi 10 marta manmani uchini ushamay ko'tarasiz. Mang'izini ushamay ko'tarasiz. Bo'pti, 10 mana marta. ko'rsataman. Ikkinchisi, eshit, eshit enangni amigasiga, maqa qara. Tez tez qilsin, ey, o'yin ko'raylik dedi. Mana. To'xta, eshit. Ikkinchisi, eshit, eshit meni shartim. Ikkinchisi, to'xta, manmi? Ikkinchisi, dumba ko'rsatasan. Dumba. Effektini yo'qot mana-da, ko'rinmaydi-da mana. Ko'rinmaydi-da mana effekti mana. Qil desa effektda qiladi yana, mana effektingni busini amiga tiqib yuboryapsan. Maqa ke dunyo, maqa ke. Effektni busini amiga tiqib yuboryapsan. Умный san. Mana, O'zlaringcha mana. O'zlaringcha aqllisan, o'zlaringcha aqllisan, keyin shart rebit qilishasan. Qo'taq ham ko'rinmayapti. Qo'taq ham яркий. Umuman ko'rinmayapti. Kallasiga qo'tag'im. Aqlli hozir boshqa shart so'raydi mendan. Nechta? 10 marta. 10 marta. 2, Voh, uni eski. 4, Sekin, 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 Olti. Sekin, sekin, sekin. Oh, Blokka ketaman. 7 marta, 7 marta oldi. 3 ta, 3 ta yana. Xudo. Ke, mamani ko'rdinglar.